Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, hurmatli tinglovchilar. Ben Irnazarov Akmal Abdullayevich, birinchi sonli fakultet va gospital xirurgiya kafedrasi dotsentiman. Bugun sizlar bilan o'tkir arterial tutilish haqida suhbatlashamiz. Demak, o'tkir arterial tutilish bu oyoq yoki bo'lmasa qo'l arteriyalarini to'satdan yopilishi natijasida qon aylanishining o'tkir buzilishi holatiga aytiladi va asosan ikkita sabab tufayli o'tkir arterial tutilish yuzaga keladi. Bu emboliya va tromboz. Emboliya bu qon oqimi bilan kelayotgan material substrat tomonidan arterial tomirni okkluziyasi. Okkluziyasi hisoblanadi. Mana emboliyani ko'rinishlari embol bo'lib ko'pincha aterosklerotik blashka yoki tromb hisoblanadi va mana sog'lom tomir ichida boshqa joydan kelgan substrat material, demak mana shu tomirni yopishi bu emboliya hisoblanadi. Endi tromboz esa unda tomir devorida zararlanish bo'lishi kerak. Ko'pincha bu ateroskleroz hisobiga, trombangit hisobiga va shu sohada asta-sekin trombni hosil bo'lishi kuzatiladi yoki bo'lmasa tomir devori travmasi natijasida shikastlangan sohada tromb hosil bo'lishi va qon oqimini yomonlashishi holatiga o'tkir tromboz deyiladi. Endi mana o'tkir tromboz holatini sxematik tarzda, ya'ni aterosklerotik blyashka o'sib borishi natijasida qon tomir devori ichi kamayib, demak qon o'tishi yomonlashib, asta-sekin mana shu sohada tromb hosil bo'lib, bu trombozga misol bo'la oladi. Endi epidemiologiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, demak hozirgi kunda adabiyotlar yozishicha, demak 1 million aholiga nisbatan 150 holat bir yiliga kuzatilinadi. O'tkir arterial tutilish bo'layotgan, rivojlanayotgan odam insonlarda, demak borgan sari bu kasallanish oshib bormoqda. Bunga asosiy sabab bu diagnostikani yaxshilanishi, yoshi ulug' insonlar ko'paymoqda, demak yashash tarzi yaxshilangandan keyin, demak kasalliklar profilaktikasi yaxshilangandan keyin yoshi ulug' insonlar ko'paymoqda va albatta qancha yoshi ulug' inson ko'p bo'lsa, o'shancha tromboz va emboliyalar bilan xastalanish ko'payadi. Klapanlar, sun'iy protezlar ishlatish ham oshib bormoqda, ya'ni yuraklardagi o'sha klapan nuqsonlar bo'lganda, demak almashtirishlar, oyoq va qo'llarda, demak rekonstruktiv amaliyotlar ko'payish natijasida ham, demak bu tromboz va emboliyalar oshib bormoqda va tomir ichi muolajalar oshib bormoqda. Ya'ni endovaskular xirurgiya rivojlanishi yoki bo'lmasa mana diagnostikada angiografiyani rivojlanishi ham, demak bu kasallikni asta-sekin oshib borishiga turtkilardan biri bo'lib hisoblanadi. Endi demak natijasi nima bilan tugaydi? 30% holatlarda o'lim bilan tugaydi. Bu operatsiya bo'lgan insonlar, ya'ni o'tkir arterial tutilish bilan amaliyot bajarilgan insonlarni 30% o'lim bilan tugaydi. Qorason taxminan 30% insonda rivojlanadi, ya'ni amputatsiya bo'lish foizi ham 30%ni tashkil etadi. Juda yuqori ko'rsatkichlar, ya'ni o'lim foizi ham, amputatsiya foizi ham juda yuqori. Shuning uchun bugungi o'tadigan mavzumiz juda ham dolzarb va eng muhimi bu kasallikda erta tashxislash, ya'ni o'sha erta davrida belgilarni bilib, erta tashxislab, to'g'ri davolash taktikasini tanlash muhim. Bu shu o'lim ko'rsatkichini yoki bo'lmasa katta amputatsiyalar ko'rsatkichini kamayishiga olib keluvchi eng asosiy nuqtalardan biri, ya'ni erta tashxislash belgisi. Endi o'tkir arterial tutilish sabablari asosan, demak bu 40% bu birlamchi trombozlar, demak 40% emboliyalar
Bundan tashqari mana 15% bu protezlar trombozi. Ya'ni operatsiya bo'lgan insonlarni protezlar qo'ygan yoki bo'lmasa sun'iy o'sha tomirlar qo'ygan sohalarda tromboz bo'lishi. Bundan tashqari travmalar, anevrizmalar ham demak o'tkir arterial tutilish sabablaridan hisoblanadi. Endi Saviyev olim demak ko'rsatkichlariga ko'ra o'tkir arterial trombozni sabablari bu hozir mana oldingisi demak o'tkir arterial tutilish sabablari deyilgan bo'lsak mana birlamchi trombozlar 40%ni tashkil etadi ya'ni yarmiga yaqin. Endi trombozlarning asosiy sababi esa bu mana ateroskleroz bilan xastalanish, aortit bilan, obliteratsiyalovchi tromboangit, punksion yoki bo'lmasa postkatetrikcion trombozlar, posttravmatik trombozlar, rekonstruktiv amaliyotdan keyin va kompression trombozlar o'z ichiga oladi. Demak, mana kompression trombozni tushunishinglar uchun ya'ni qanaqadir travma, ezib qo'yilish, oyoqni, qo'lni bir travma natijasida ezilishi natijasida kompression trombozlar rivojlanadi. Bu to'g'risida yana gaplashamiz. Demak, o'tkir arterial tutilish mana emboliya ko'rinishi, ya'ni sog'lom travma bu tromb yoki bo'lmasa embol boshqa sohada hosil bo'lib, qon aylanish sistemasining boshqa sohada hosil bo'lib, shu joyga kelib, demak, tiqilishi. Mana bu tromb, demak, bunda ko'ryapsizlar, mana arteriyani ichki qavati, intima qavat qalinlashgan, ya'ni aterosklerotik o'zgarishlar bor, siqilishlar bor va shu sohada tromb hosil bo'lishi. Mana bu angiospazm holati ko'pincha travmalarda rivojlanadi bu holat. Demak, mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Va mana travmalarda to'liq tomirni kesilishi, sanchilgan, kesilgan jarohatlarda yoki sinishlarda, demak, mana shunaqa tomirni butunligi to'liq buziladi, demak, trombozlarga olib. Endi o'tkir arterial tutilishi rivojlanishida qanday klinik jarayon yuzaga keladi? Ya'ni patofiziologiyasi qanday mexanizmlar ishga tushadi? Demak, buni tushuntirish uchun mana 2005 yil magistr bo'lgan davrlarimizda, demak, именно mana shu tema bo'yicha bizda докладлар bo'lgan edi. Shunda patofiziologiyasini, shu sohani patofiziologiyasini men ichimga tushgan shu slaydlar yordamida tushuntirishga harakat qilaman. Demak, o'tkir arterial tutilishda ikki xil holat rivojlanadi. Patofiziologiyasida bu periferik gemodinamikani buzilishi va markaziy gemodinamikani buzilishi. Periferik gemodinamika ham demak ikkiga bo'linadi. Makro gemodinamika ya'ni katta tomirlardagi uzilishlar natijasida ro'yobga keladigan hodisalar va mikro gemodinamikani buzilishi. Demak, normada hozir ko'rib chiqamiz, eslaymiz patofiziologiyani. Demak, normada mana mikrogemodinamika demak, mana periferik tomir mana arteriola, venula bilan mana arteriola, venulaga o'tish sohasi, demak, kislorod shaklli elementlar, demak, qon aylanish sistemasida glyukoza, kislorod, suv, aminokislotalar, oqsillar, demak, yog' kislotalari, demak, mana shu qon oqi bilan keladi. Bu mana hujayra. Hujayra, demak, mana shunday ro'yobga keladi. Demak, hujayrani ichida demak, glyukoza bilan natijasida kislorod natijasida demak karbonat angidrid, suv va energiya hosil bo'ladi. Glyukoza va kislorod qo'shilishi natijasida. Bu demak aerob glikoliz deyiladi. Bu fiziologiya normal holatda mana shunday kechadi. Ya'ni mushaklar qisqarish uchun energiya manbai bo'lib glyukozani parchalanishi bu parchalanish jarayonida asosiy demak kislorod ishtirok etishi bu biokimyadan hammaga ma'lum, biz buni eslab oldik.
Demek bu normal şaroitdagi holat. Mana demek nerv impulsi o'tib mushakni qisqarishiga olib keladi. Ana endi makrogemodinamikani buzilishi, ya'ni emboliya bo'ldi. Ana demek tomir bekilishi natijasida qonni oqimli chiziq tezligi kamayishni boshlaydi. Qon bilan to'lishish, ya'ni nakopleniye kamayadi. Qon hajmi kamayadi. Demek perfuzyon bosim ham kamayadi. Bu demek makrogemodinamikada bo'ladigan o'zgarishlar. Demek mikrogemodinamikada nima bo'ladi? Boya aytuvdik, demek makro va mikrogemodinamikada o'zgarishlar. Demek mikrogemodinamikada nima bo'ladi? Mana demek tromb hosil bo'ldi. Demek qondagi kislorod yo'q bo'ladi albatta. Demek kislorod bizga to'qmaga, hujayralarga qon orqali keladi. Demek mana kislorod bo'lmagandan keyin birinchi bo'lib nerv tolasi ishemiyaga chidamliligi past bo'ladi va kislorod yetishmaganligi natijasida asta-sekin nerv hujayralarining o'zgarishi, parasteziya belgilarini, ya'ni sezgini buzilishi, uvishish kabi belgilarni keltirib chiqaradi. Demak, uvishish belgilari mana shu kislorod yetishmovchiligi va nerv hujayralarini zararlanishi boshlanganidan dalolat beradi. Demak, tanani o'sha oyoqda yoki qo'lda bo'layotgan bo'lsa, demak, tana harorati pasayishi kuzatiladi. Albatta, demak, issiqlik bizga qon orqali keladi. Demak, aktiv moddalar, adrenalin, serotonin, atsilxolin ajralishi kuchayib, demak, vazospazmga olib keladi. Ya'ni tomirlar siqilishni boshlaydi. Bu albatta boshlang'ich belgilar, demak, vazospazm belgilari ham o'zi ham demak qon aylanishining buzilishiga sabab bo'ladi. Demak, kislorod yetishmaganligi natijasida bizda glyukoza, demak, anaerob holatda parchalanishni boshlaydi. Anaerob holatda parchalanishi, demak, sut kislotasi va energiyani kam miqdorda, boya bizda 38 ATF bo'lsa, bu yerda 2 ta ATF ajralishi va mana sut kislotasi ajralishi paydo bo'ladi. Ya'ni kislorodsiz parchalanish boshlanadi. Bu ham biokimyodan ma'lum. Demak, o'tkir arterial tutilishda kislorodsiz parchalanish natijasida kislotalik oshib boradi. Kislotalik oshib boradi va qonni pH-i kamayib, kislotalikka qarab yurishni boshlaydida. Demak, bizda atsidoz rivojlanadi. Demak, atsidozning o'zi, kislotalikning o'zi, demak, nerv tolalariga ta'sir qilib, nerv tolalari kislota natijasida og'riq impulsini keltirib chiqaradi. Ya'ni oyoqdagi og'riqlar, mana yurganda to'xtab qolishi yoki bo'lmasa tinch holatdagi og'riqlar shu kislotalikni ko'payib ketishi natijasida nerv tolasiga kislotasini ta'sir qilishi natijasida, demak, bu holat kelib chiqadi. Ana endi makrogemodinamika. Demak, o'tkir arterial tutilish umumiy periferik qarshilikni oshiradi. Diastolik bosim oshadi, taxikardiya yuzaga keladi. Minutlik venoz bosim kamayadi. Yurak urishi minutlik hajmi kamayishni boshlaydi. Yurak qisqarish kuchi kamayadi. Yurak tashqi kuchi kamayib, bemorda yurak yetishmovchilik belgilari paydo bo'ladi. Demak, biz bundan oldin mikrogemodinamikani o'rgangan bo'lsak, bu demak umumiy makrogemodinamik o'zgarishlar qanaqa kechishini keltirib chiqaradi. Ana endi boyagi ajratgan, demak, katexolaminlarimiz, ya'ni adrenalin, noradrenalin, dopaminlar gipotalamusga ta'sir qilib,
Bu öz nöbetinde hipofiz, bürek üstü bezi, kortikosteroidler tasarı da metabolik adaptasiya başlanır. Yani asta-sekin demek organizm özüge adaptasiya mexanizmini yüzeye keltirip bir moslaşışını başlaydı. Bu bir kompensator mexanizmlardan bittasi deb hisoblasak bo'ladi. Katexanaminlar angiospazmni chaqiradi, qonning qayta taqsimlanishi, okkluziyadan yuqorida qon kelishini kuchayishi, kollaterallar ochilishini ta'minlaydi, yurak qisqarish hajmi oshadi, kistalik bosim oshadi, kollaterallar faoliyati yaxshilanib, qon aylanish yaxshilanishni boshlaydi asosan. Demak, bu organizmda kompensator funksiyasi ishga tushganidan dalolat beradi. Lekin trombul turibdi, ya'ni blok turibdi, o'tkir arterial tutilish turibdi, bartaraf bo'lmasa, demak, baribir yomonlanish tarafiga qarab ketaveradi. Yomonlanish tarafiga qarab ketaveradi. Demak, asosan pariz yuzaga keladi. Ya'ni nerv to'qimasi o'lishni boshlaydi. Ligiya yuzaga keladi. Nerv to'qimasi to'liq o'lib bo'ladi. Ya'ni mana klinikasida gaplashamiz. Demak, sezgi yo'qoladi avval, keyin harakat yo'qoladi bemor. Jarayon rivojlanishi natijasida, kislotalik oshib borishi natijasida, demak, hujayralarindagi, mushaklardagi kontraktura, shishlar bizga birinchi yuzaga keladi. Demak, undan keyin jarayon asta-sekin yana rivojlanib, kontrakturaga olib keladi. Ya'ni tomir mushaklar qotib qolishiga va hujayralar o'lishni boshlab, oxir oqibatda bemorda demak, qorilson, ya'ni gangrena to'qmani o'lishi keladi. Va demak, qisqacha o'tkir arterial tutilishdagi makro va mikrogemodinamik o'zgarishlar qanday kechishi, ya'ni patofiziologik holat qanday kechishi va klinik bu qanday namoyon bo'lishini biz qisqacha gaplashdik. Endi arterial emboliyaga olib keluvchi kasalliklarga, demak, albatta yurak xastaliklari kiradi. Bu aterosklerotik kardiopatiyalar, o'tkir miokard infarkti, chap qoruncha post infarkt anevrizmalari, mitral va ortal klapanlar nuqsonlari kiradi. Endi 70% holatlarda emboliyalar yurak ishemik kasalligi va uning asorati bilan bog'liq deymiz. 10% holatlarda, demak, bu post infarktdan keyingi anevrizmalar, ya'ni chap qoruncha anevrizmasi hisobiga yuzaga keladi va demak, o'tkir arterial tutilish bilan xastalangan bemorlarda, ya'ni emboliya bilan mitral aritmiya taxminan 80% bemorda uchrashi, demak, tasdiqlangan. Endi mana o'tkir miokard infarktida albatta kardiyoskleroz bo'ladi, ritm buzilishi bo'ladi va devor oldi trombi hosil bo'lib, mana bunday sxematik tarzda, demak, ko'rsatganmiz. Demak, bemorda emboliya yuzaga keladi. Yana bir sabab o'tkir arterial tutilishda, demak, o'tkir miokard infarktiga bog'liq bo'lgan holatda bu boya aytganimizdek chap qoruncha anevrizmasi. Ko'pincha, demak, chap qoruncha devorida infarkt yuzaga kelib, o'sha yerda, demak, nekroz hisobiga qoruncha devori kengayib, u yerda mana shu, demak, gemodinamika, ya'ni qon aylanishining buzilishi natijasida asta-sekin tromblar hosil bo'lib, uning emboliyasiga sabab bo'ladi. Demak, bundan tashqari yurak sabablariga miksoma, ya'ni yurak o'smalari kiradi. Mana bunday sxematik tarzda ko'rsatgan. Bundan tashqari endokarditlar, bakterial endokarditlar, ya'ni o'sha bakteriyalar koloniyasi klapanlar devorida yig'ilib, demak, ana shu klapanlar devoridan uchib ketishi natijasida emboliyalar yuzaga keladi. Va sun'iy klapanlar, ya'ni yurakni tug'ma yoki bo'lmasa orttirilgan nuqsonlari natijasida o'sha klapanlar, sun'iy klapanlarda ham, demak,
asosiy sabablardan biri deb hisoblasak bo'ladi. Endi anevrizmalar. Anevrizmalar bu patologik kengayish, qorin aortasi yoki bo'lmasa aorta ravog'i anevrizmalari mana va demak magistral tomirlar anevrizmasi da demak kengayish natijasida anevrizma ichki devorida ateroskleratik plakchalar yoki bo'lmasa tromblarni yig'ilishi natijasida anevrizmalar ham boya aytganimizdek demak tromboembaliyalarga sabab bo'ladi. Tromboembaliyalarga sabab bo'ladi. Endi kam uchraydigan sabablar ham bor. Ularga mana pnevmoniyalar, o'pka o'smalarini misol keltirsak bo'ladi. Bunday holatda mana demak o'smalar, mana pnevmoniyalar bunday holatda kuchli yallig'lanish natijasida o'pka venasi trombozi, ya'ni o'pka venasidan bilasizlar, ya'ni eslatamiz, demak arterial qon oqadi, o'pka arteriyasidan venoz qon, o'pka venasidan arterial qon, kislorodga to'yingan qon qaytib keladi. Demak, bizga chap bo'lmachaga ana shu o'pka venasida o'pkadagi muammo hisobiga o'pka venasida tromblar hosil bo'lib, ana shu tromblardan demak fragmentlar uchib o'ng chap qorin bo'lmachaga quyilib, chap qorincha orqali katta qon aylanish doirasiga tushib, demak embaliyalarga olib kelishi mumkin. Ya'ni o'pka kasalliklari ham tromboembaliyalarga olib kelishini esda tutish kerak. Yana kam uchraydigan sabablarga demak qo'shimcha qovurg'a, mana sxematik ravishda yashil rangda qo'shimcha qovurg'a yoki bo'lmasa mana mushaklar hisobiga ezilishi mumkin. Demak, ya'ni umroq osti arteriyasini ekstravazal kompressiyasi tashqi tarafdan ezilishi hisobiga mana shu ezilgan joyda stenoz va stenozdan keyingi sohada kengayish, postenotik dilatatsiya sohasi, kengayish sohasi hosil bo'ladida, mana shu yerda tromblar hosil bo'lib, bu ham emboliyaga yoki bo'lmasa trombozga olib kelishi mumkin. Yana bir sabab bu kam uchraydigan sabablardan venoz trombozlar. Biz demak varikoz kasalligi va uni asoratini o'tganda venoz trombozlardan o'pka arteriyasi tromboembaliyasi to'g'risida gaplashdik. Normada demak pastki kavak venadan agar tromb kelsa, o'ng bo'lmachaga tushadi, o'ng bo'lmachadan o'ng qorinchaga o'tib, demak boya aytganimizdek o'pka arteriyasiga, ya'ni venoz qon oqadi dedik, o'pka arteriyasidan o'pka arteriyasiga tushib, demak o'pka arteriyasini ma'lum shoxini bekitib, demak o'pkani o'lishiga, infarktiga olib kelishi mumkin. Ana endi savol tug'iladi, qanday bu katta qon aylanish doirasiga o'tib ketadi? Albatta, katta qon aylanish doirasiga nuqson bo'lsa, demak qorinchalar aro mana defekt bo'lsa yoki bo'lmasa bo'lmachalar aro defekt bo'lsa, demak kavak venadan kelib, demak to'g'ridan to'g'ri katta qon aylanish doirasida venoz trombozlarda ham arterial emboliyalar kelib chiqishi mumkin. Mana buni ham yodda tutishingiz kerak. Demak, kam uchraydigan sabablar o'pka saratoni, pnevmoniyalar dedik. Mana demak, ikkinchi yana kam uchraydigan sabab, demak, venoz trombozlar ham yuzaga kelishi mumkin. Endi trombozga olib keluvchi sabablar. Bular hammasi, demak, hozir bundan oldingilar hammasi emboliyaga olib keluvchi sabablar. Trombozga olib keluvchi sabablar, albatta, bu tomirni ichida muammo bo'lishi, ya'ni o'zgargan bo'lishi kerak dedik. Bu mana eng ko'pi, demak, bu ateroskleroz. Ya'ni tomir ichki qavatini ateroskleratik plakchalar yordamida siqilishi natijasida demak tomir ichi hajmi kamayib, mana hajmi kamayadi, qon oqim tezligi o'zgaradi, qon tomir devori o'zgargan bo'ladi. Bu o'z navbatida demak ko'p
yoshi katta odamlarda bo'ladi dedik. Qon shakllar elementlarida ham o'zgarish bo'lib, ya'ni qon uyushqoqligi o'zgargan bo'lib, demak, mana shu uchta triada deymiz, uchligi hammasi birlashib, demak, trombozlarga olib keladi. Mana ablitseratsiyali trombandit, spesifik aorta artritlar ham, demak, bunga sabab bo'ladi. Bundan tashqari trombozlarga biz aytdik, yana gaplashamiz deb. Demak, leksiyani boshida travmalar ham sabab bo'ladi. Mana sxematik travma bo'lganda, ya'ni oyoqlar travmasida, yoki qo'llar travmasida magistral tomirlarni zararlanish mexanizmlari ko'rsatilgan. Mana demak, to'liq sinishlarda suyakni qirralari bilan, suyakni demak fragmentlari bilan tomirlar ezilib qolishi yoki tomirlarning yirtilishi yoki tomirlarning kontuziyasi yuzaga keladi. Ya'ni qisqarish qobiliyati yo'qoladi tomirda. Mana shu yerlarda demak tromblar hosil bo'ladi. Demak, mana shu holatni e'tibor berishingizni so'rayman. Albatta, nima uchun? Ko'pincha travmalar keladi, avtotravmalar, yuqoridan yiqilgan travmalar, demak, oyoq singan, qo'l singan ko'rishadida gips qo'yib qo'yishadi bo'ldi. Demak, albatta bunday holatlarda magistral tomirlarni o'tkazuvchanligi aniqlanishi kerak. Bu protokol bu 100% bajarilishi kerak bo'lgan narsa. Nima uchun? Chunki shishadi, oyoqda og'riq bo'ladi yoki qo'lda og'riq bo'ladi. Demak, bemor yoki bo'lmasa o'sha shifokor, demak, buni sinish bilan bog'laydi-da, gipsni qo'yib, demak, tomirga e'tibor bermasligi mumkin. Mana shunday tomirlar zararlanishi asta-sekin, demak, trombozga yoki bo'lmasa to'satdan trombozga olib kelishi mumkin-da, o'tkir arterial tutilishi, demak, nojo'ya holat bilan, noxush holat bilan tugashi mumkin. Ya'ni oyoqni yo'qolishi yoki bo'lmasa qo'lni amputatsiyasi bilan tugashi mumkin. O'shaning uchun urg'u berib aytayapman, demak, travmalarda, avtotravmalar bo'ladimi, demak, yuqoridan yiqilgan travmalar bo'ladimi? Albatta, demak, qo'l oyoq shikastlanganda, demak, magistral tomirlar, qo'l va oyoqning magistral tomirlari tekshirilishi shart. Tekshirilishi shart. Dinamikada tekshirilishi kerak. Ya'ni siz tekshirayotganda pulsatsiya bo'lishi mumkin, lekin o'sha dinamikada, ya'ni shish kuchayishi yoki bo'lmasa o'sha gematomani oshishi natijasida ma'lum muddatdan keyin tashqi tarafdan tomir ezilib qolishi mumkin. Ya'ni kompression xarakterli trombozlar yuzaga kelishi. Mana bundan tashqari kesilgan, sanchilgan jarohatlarda ham demak tomirlar shikastlanishi yuzaga keladi. Albatta, bunday holatlarda tomirlar lizya qilinishi kerak, ya'ni ko'z bilan ochib ko'rilishi kerak. Demak, o'sha jarohat bor bo'lsa, albatta tomir butunligi tiklanishi shart. Demak, klinik ko'rinishi. Albatta, klinik ko'rinishi biz boya patofiziologiyasini gaplashganda patofiziologik klinik ko'rinishini bir yuzaki gapirib o'tdik. Demak, klinik ko'rinishida asosiy bemorlarni og'riq bezovta qiladi. To'satdan og'riq, uyushish, sovqotish, parasteziyalar, pulsatsiya yo'qligi, teri temperaturasini tushishi, chuqur va yuzaki sezgilar buzilishi, harakat buziladi, pulsatsiya, palpatsiyada og'riq bo'lishi, subfasal shishlar va mushaklar kontrakturasi yuzaga keladi. Albatta, parasteziyalarda bemor xuddi chumoli o'rmalaganday oyog'ida, oyoq to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, yoki elektr tok o'tganday, yoki mayda-mayda ninalar kirayotgandek hissiyotni aytadi. Demak, o'tkir embolik okkluziyalar taxminan 80% bu oyoqlarda rivojlanadi va 20% qo'llarda rivojlanadi. Demak, oyoqlarni ham asosan, demak, son arteriyasida 40% rivojlansa, yonbosh arteriyasida 20% va yelka arteriyasida 13% taxminan emboliyalar yuzaga keladi. Endi klinik ko'rinishini
tushunish uchun albatta klassifikatsiya sizda to'xtalamiz. Klassifikatsiya saviyalik bo'yicha klassifikatsiya sinov o'tamiz. Demak, hozir mana adabiyotlarda Dativahin bo'yicha ham klassifikatsiyasini topishinglar mumkin, ko'rishinglar mumkin. Bu ikkala klassifikatsiya juda ham o'xshash va davolash prinsipi taktikasi albatta bir xil. Shuning uchun Savelyev klassifikatsiyasini o'tadigan bo'lsak, demak, o'tkir ishemiyalar birinchi A va B darajasi bo'ladi. A darajada, demak, uyushish, sovqotish, parasteziyalar bo'lsa, B darajasida shu belgilarga og'riq qo'shiladi. Ikkinchi A va B daraja ham bo'ladi. Demak, bunda ikkinchi A darajada pares, ya'ni sezgi buzilishi, ikkinchi B darajada pligiya, ya'ni harakat buzilishi yuzaga keladi. Buni patofiziologiyada ko'rildi. Pligiyada nerv tolalari o'lishni boshlaydi. Uchinchi daraja bo'linadi A, B va V darajalarda. Bunda subfasal shish uchinchi A daraja. Demak, parsal kontraktura, ya'ni oyoqning bir qismi, bir porsiyasi kontrakturasi bo'lsa 3B va total, ya'ni to'liq kontraktura, to'liq kontrakturasi 3V darajani tashkil qiladi. Demak, pulsatsiya yo'q dedik. Klinik ko'rinishida albatta demak, shikoyatlarini eshitganimizdan keyin biz bemorni tekshirishni boshlaymiz. Obyektiv ko'rikni boshlaymiz. Obyektiv ko'rikda muhim joyi, demak, o'zi ko'z bilan ko'rganimizda oyoqni ramparligi, rangparligi, ya'ni bo'ladi. Mana kontrakturalarni hozir rasmlarini ko'ramiz. Qanday ko'rinishini eslab qolish kerak. Demak, endi palpatsiya qilganimizda albatta bizga muhim tomoni bu pulsatsiyani aniqlash. Albatta pulsni barcha sohalarda aniqlash kerak. Mana demak, oyoqda son, taqim osti arteriyalari, oldingi tibial, orqa tibial arteriyalar, qo'lda bo'lsa, demak, radial, ulnar arteriyalar, yelka arteriyasi, qo'ltiq osti arteriyalarda albatta aniqlanishi kerak. Endi pulsatsiya aniqlanganda muhim tomonlari bor. Pulsatsiya aytganimizdek barcha sohalarda aniqlanishi kerak. Demak, bundan tashqari pulsatsiya simmetrik aniqlanishi kerak. Ya'ni o'ng oyog'im og'riyapti desa faqat o'ng oyog'im, yoki chap desa faqat chap oyog'im. Demak, solishtirib ikkita oyoqni yoki bo'lmasa qo'lni solishtirib aniqlanishi shart. Demak, pulsatsiya aniqlashning muhim tomonlaridan ikkinchisi bo'lib hisoblanadi. Uchinchisi bu chin pulsatsiya bilan yolg'on pulsatsiyani farqlashimiz kerak. Demak, o'tkazuvchi pulsatsiyani, ya'ni mana shu tromb yopilishi hisobiga, qon bosim oshishi hisobiga, demak, o'tkazuvchan to'lqinlar ham sezilishi mumkin. Buni demak, adashtirish kerak emas chin pulsatsiya bilan o'tkazuvchi pulsatsiya. Demak, palpatsiyada pulsatsiyani aniqlashda ozg'in odamlarda, yuzakka joylashgan arteriyalarda, demak, embolni, qattiq embolni, o'sha atrospiratik plakchadan iborat bo'lgan substrat bo'lsa, demak, ba'zi holatlarda palpatsiya qilish imkoni bo'ladi. Demak, spazmda pulsatsiya yuqori qismlarda ham yo'qolishni boshlaydi. Ya'ni mana embol bu sohada turibdi, pastda puls yo'q, lekin tepada ham puls bo'lmasligi mumkin. Nimaga? Chunki qon oqimi bo'lmagandan keyin, demak, angiospazm, ya'ni tomirlarning siqilishi yuzaga keladi, tepa qismida ham pulsatsiya bo'lmasligi mumkin. Va aksincha, embol tepada turibdi, pastki qismlarda ham, distal qismlarda ham pulsatsiya aniqlanishi mumkin. Bu yaxshi kollateral tomirlarni yaxshi rivojlanishi hisobiga yuzaga keladi.
Demek keyingisi bu arterial spazm yo'qolganda, embol migratsiyasi qilganda, demek pulsatsiyani birdan paydo bo'lishi. Ya'ni siz ko'ryapsiz, qabul bo'limida masalan son sohasida pulsatsiya yo'q. Pulsatsiya yo'q. Demek tayyorgarlik infüzyon terapiyadan keyin operasyonunu alıyorsunuz bir saat içinde. Demek karasiz birdaniga son sohasida pulsatsiya paydo bo'ladi. Demek bu degani, demek o'sha past qismlarda demek pulsatsiyalarni paydo bo'lishiga sabab, demek past qismlardagi spazm ketib, demek embol pastga qarab migratsiya qilganidan dalolat beradi. Albatta palpatsiyani qilib bo'lganimizdan keyin biz instrumental tekshirish usullariga yondashamiz. Bu doplerografiya. Doplerografiyada demek qon oqim tezligi, demek qon oqim shakli aniqlanadi va regional qon bosim o'lchanadi. Keyingi usulimiz informativroq usul bu ultratovush dupliks skanerlar, ya'ni tomirni ultratovush yordamida tekshirish usuli hisoblanadi. Undan ham murakkabroq bu MCKT angiografiya tekshirish usuli. Mana demak, bunda qorin terminal qismi mana aorta kelyapti-da, infrarenal qismida to'liq bekilyapti. Bitta yonbosh arteriyalar bekilyapti. Demak, MCKT angiografiyada aniq tromboz yoki emboliya bo'lgan lokalizatsiyani aniqlashimiz mumkin va selektiv angiografiya, ya'ni tomirni ichiga kirib, demak, tomirni angiografik tekshirganimizda, demak, arteriyalarni yopilganlik darajasini aniq ko'rishimiz mumkin. Endi diferensial diagnostikaga keladigan bo'lsak, demak, bu aorta qavatlanishi, ya'ni расслоениясida o'tkir venoz trombozlar bilan tashxislash kerak. Surunkali kritik ishemiya bilan obliteratsiyalovchi endartrit, o'tkir kundalang miyelit, radikulitlar bilan demak taqqoslash tashxisotini o'tkazishimiz kerak. Demak, qaysi holatlarda emboliya deb biz tashxisni ko'proq emboliya deb o'ylaymiz? Qachonki demak bemor yosh bo'lsa va ateroskleroz bilan og'rimagan bo'lsa, reumatik kasalliklari bo'lsa bemorda, aritmiyasi bo'lsa, demak biz ko'pincha demak aniq aytishimiz mumkin, demak bu emboliya hisobiga o'tkir arterial yetishmovchilik rivojlanadi. Endi o'tkir arterial yetishmovchilik sekin rivojlansa, bemor yoshi katta bo'lsa, o'tib ketuvchi oqsoqlanish bo'lsa, ya'ni bemor oldindan oyog'im og'rirdi, yurganimda to'xtab qolardi, mushaklarim ushlab qolardi desa, ya'ni o'tib ketuvchi oqsoqlanish bo'lsa, yurak xastaligi bo'lmasa, jiddiy yurak xastaligi, aritmiyasi bo'lmasa, demak bunday bemorlarda ko'proq tashxis tromboz hisobiga o'tkir arterial yetishmovchilik rivojlandi deb biz gumon qilamiz. Endi aorta qavatlanishida, demak mana turlari, aorta qavatlanishining turlari, demak qavat aorta qavatlanishni boshlaydi, mana shu qavatlarga qon oqimi kirib, demak aorta ikki tarafdan o'zini chin, demak o'sha teshigini yopishni boshlaydi va o'tkir arterial yetishmovchilik belgilariga olib keladi. Demak qavatlanishda, demak to'satdan kuchli og'riq bo'ladi. Demak og'riqlar belda, yelkalarda, oyoqlarga irradiatsiya qiladi. O'tkir arterial tutilishda faqat oyoqda deymiz. Sovqotish sohasidan pastda bo'ladi sezgi buzilishda. Aorta qavatlanishda tepada ham bo'ladi. Demak tushunga yaqqolmas, ya'ni surunkaliga o'xshab kechadi. Harakat saqlangan bo'ladi. Demak o'tkir arterial tutilishda harakat vaqt o'tishi bilan buzilib boradi. Demak o'tkir venoz trombozlar bilan farq qilamiz. Albatta bu o'xshash tarafi nimada? Oyoq shishadi, og'riq bo'ladi, lekin
farklı tarafı ko'proq mana o'sma kasalligi, tug'ishdan keyingi holatlarda bo'ladi. Asta-sekin kasallik rivojlanadi. Og'riq ham o'tkir bo'lmaydi, arterial trombozga o'xshab. Demak, simirlovchi xarakterli bo'ladi. Shishlar butun oyoqda bo'ladi. Demak, o'tkir arterial yetishmovchilikda boldir sohasida bo'lsa, bunda butun oyoqda bo'ladi. Va albatta rangda farqi bo'ladi, ko'kish tusda bo'ladi. Hipertermiya bo'ladi. Biz aytdik, o'tkir arterial yetishmovchilikda gipotermiya, ya'ni sovqotish, sovib ketadi oyoqda. Bunda buni aksi bo'ladi. Sezgi asosan buzilmaydi bunda. Va eng asosiy pulsatsiya aniqlanadi. Albatta, venoz trombozlarni gaplashganda ham rivojlanganda venoz tromboz yopilib qolishi rivojlanganda, ya'ni kechki bosqichlarida tromboz belgilari, ya'ni tomirda pulsatsiya aniqlanmasligi. Endi ko'ndalang miyelitda, demak, o'sha ko'ndalang miyelit ko'pincha demak kuchli yallig'lanish hisobiga namoyon bo'ladi, gipertermiya hisobiga bo'ladi. Bunda pulsatsiya yo'q bo'lmaydi. Bemorda demak sezgi parasteziyalar va o'sha harakatni buzilishi erta davrda rivojlanadi. Endi emboliya bilan trombozni davolash taktikasi ozgina farq qiladi. Nima uchun? Demak, emboliyani biz gaplashdik. Sog'lom tomirda to'satdan yuzaga keladigan jarayon. Ya'ni sog'lom tomirga to'satdan boshqa o'sha sohada hosil bo'lgan tromb yoki uzilgan embolni uchib kelishi natijasida sog'lom tomirni yopilib qolish. Bunda albatta kechuv, ya'ni isxod kechish ham yomon bo'ladi. Ya'ni kompensatsiya mexanizmlari yaxshi bo'lmaydi. Bemor o'sha ishemiyaga oyoq yoki qo'l tayyor bo'lmaydi va to'satdan yopilgan tomir kompensatsiya qilishga ulgurmasdan, demak, tezda o'sha nekrotik o'zgarishlar tez rivojlanadi. Ana shuning uchun emboliyada taktika ozgina farq qiladi. Trombozdan farqli o'laroq emboliyada zudlik bilan operatsiya bajarilishi kerak barcha holatlarda. Demak, faqatgina birinchi A darajada, ya'ni faqat uvishish, sovqotish, parasteziyalar bo'lganda 24 soatgacha cho'zish mumkin. Ya'ni diagnostika qilish maqsadida cho'zish mumkin. Qolgan holatlarda og'riq qo'shilganda, parezlar, pligiyalar bo'lganda shoshilinch emboliktomiya amaliyoti bajarilishi kerak. Va uchinchi A darajada fasotomiya qo'shilishi kerak. Bu to'g'risida gaplashamiz hali. Uchinchi V darajada albatta birlamchi amputatsiya bor. Endi trombozlarda, demak, mana boya aytganimizdek, yumshoq kechadi. Ya'ni ateroskleroz hisobiga bo'ladi, kollateral rivojlangan bo'ladi. Buning uchun magistral tomirni yopilib qolishi, demak, yumshoqroq kechishi natijasida biz o'sha operatsiyani oz muddat kechiktirishimiz mumkin. Mana birinchi B darajasida ham 24-48 soatgacha diagnostika uchun kechiktirishimiz mumkin. Birinchi A darajasida, demak, biz konservativ terapiya bilan ham chegaralanishimiz mumkin. Albatta, qolgani, demak, qolgan darajalarda, demak, embolizmlar bilan bir xil amaliyot bajariladi. Endi konservativ terapiya yengil darajada ishemiyada bajariladi, mana trombozlarda dedik. Hamma kechiktirilgan holatlarda, ya'ni diagnostika etaplari bajarilayotganda, operatsiyaga tayyorgarlik maqsadida, demak, konservativ terapiya bajariladi. Demak, konservativ terapiyani tarkibiga bu og'riq qoldirish, angiospazmga qarshi kurash, antiagregant terapiyalar kiradi. Endi xirurgik davo, albatta xirurgik davo muhim davo
hisoblanadi. Konservativ terapiya fonida bajariladi bu. Demak, kirurgik davoda, demak, o'sha trombni olib tashlash yoki embolni olib tashlash amaliyoti bajarilinadi va demak, rekonstruktiv amaliyot bajarilinadi. Ya'ni o'sha tromb hosil bo'lishiga olib kelgan sabablar ham bartaraf qilinadi. Ya'ni ateroskleroz bo'lgan. Mana bunday Fogarty kateteri yordamida, demak, teshik orqali kirib, o'sha balon bo'ladi uchida, demak, balon shirilib tortilganda mana tromblar chiqadi. Mana shunday holat. Hozir videolar ham, rasmlar ham bor. Biz o'zimiz bajargan operatsiyalarni hozir namoyish etamiz. Demak, rekonstruktiv amaliyotlar nima uchun dedik bajariladi? Demak, albatta siz trombni olib tashlashingiz mumkin, lekin u yerda aterosklerotik plakka, masalan, tomirni 90% yopib turgan bo'lsa, albatta yana qayta tromboz bo'ladi. Shuning uchun bu to'siqni, ya'ni trombozga olib keluvchi muammoni ham bartaraf etib ketish kerak. Mana fasotomiya to'g'risida gaplashamiz dedik. Demak, fasotomiyani bajarishdan maqsad subfasial shishlarda boldir mushaklari shishi natijasida fasa shib ketishiga yo'l qo'ymaydida, demak, ishemiya rivojlanishi kuchayadi shish hisobida. Ana shu kompressiyani bartaraf etish maqsadida fasotomiya bajariladi. Ya'ni boldir mushakini fasasi kesilib, mushakka, demak, yengillik beriladi. Bu, demak, ishemiyani 3-chi A darajasida bajariladi. Endi operativ kesmalar albatta standart. Bu son sohasida, taqim osti sohasi, demak, boldir arteriyalar, yelka arteriyalarida mana qizil chiziqlar bilan, demak, operativ do'stlik kesmalari ko'rsatiladi. Endi oyoqlar amputatsiyasi, biz aytdik, 3-chi B darajasida birlamchi amputatsiya bajariladi. Mana o'tkir ishemiya bilan bemor kelgan, 3 kun, demak, uyda yotgan bemor bu, demak, murojaat qilmagan vrachlarga to'liq kontraktura bo'lib qolgan bu bemorda oyoq. Albatta, oyoqni qutqarish imkoniyati bo'lmaydi va birlamchi amputatsiya bajariladi. Birlamchi amputatsiya davo hisobiga kiradi bunday kasalliklarda. Nima uchun? Chunki o'z vaqtida birlamchi amputatsiyani ham bajarmaslik bemorni o'limiga olib keladi. Ya'ni mana shu bo'lgan to'qmalar unga surilib, demak, organizmni zaharlab, o'tkir yurak, jigar, yurak yetishmovchiliklariga olib keladi. Mana yana bitta bemor, demak, bu bemorda 4 kunlik tromboz, ya'ni ateroskleroz bilan og'rigan bemor, surunkali ishemiyasi bo'lgan, demak, ana shu kritik stenoz hisobiga tromboz bo'lgan, demak, bu bemorda ham, demak, amputatsiya bilan tugadi. Mana endi hozir videomiz bor, demak, amaliyot bajarganmiz. Bemorda terminal aortani terminal qismi trombozi, bunda ikkita do'stlik qilinadi. O'ng va chap son arteriyalari ochiladi. Mana kateter Fogartyni kirgizib, demak, qorindan terminal qismidan yonbosh arteriyalardan trombektomiya bajaryapmiz. Bu bizda klinikada biz tarafimizdan bajarilgan operatsiya. Mana hozir ko'rasizlar, trombni chiqishi. Mana tromb chiqyapti. Tromb chiqyapti, demak, qon oqimi, magistral qon oqimi paydo bo'ladi. Ya'ni, demak, tromb olingandan keyin to'liq qon tomir tiklanadi. To'liq qon tomir tiklanadi. Demak, mana endi chap tarafidan olyapmiz shu bemorni o'zidan, demak, chap tarafidan ham, demak, mana shu Fogarty kateteri yordamida tromb asta-sekin olinyapti. Demak, mana
ezip çıkaramız. Tromb keldi. Demek arteriotom teşik sohasiga mana hozir ko'rasizlar. Mana ezilganda tromb tug'iladi deymiz biz. Mana shunday chiqadi tromb. Demek mana tromb kordila embola atrosklerotik blashka hisobiga demak tepadan yopilib qolgan mana puls paydo bo'ldi deyapmiz. Demak qon oqimi tiklandi. Qon oqimi tiklandi. Mana demak trombni mana ezib chiqarish holatimiz, mana trombni holati qanday bo'lishi. Bundan tashqari travmalar dedik, mana kesilgan, sanchilgan jarohatlarda mana bemorda qo'l yelka qismi kesilgan jarohatida demak arteriya topilib, albatta buni tiklanish holati va qo'lni saqlab qolish imkoniyati bo'ladi. Albatta qon aylanishini tiklasanglar. Boshqa bemorda demak boldir sohasi ikkita travmadan keyin yirtilib, uzilib tushgan holatda demak mana suyak osteosintezi bajarilib, demak tomiri, tibial arteriyalar tomiri mana bir-biriga ulangan, mana chokimiz bir-biriga ulangan holatda ko'rsatganmiz. Mana amaliyotdan keyingi holat bemorni oyog'i ahvoli. Demak, travmalarga yana qaytadigan bo'lsak, agarki zudlik bilan operatsiya qilish imkoniyati bo'lmasa, shu oyoq, qo'llar jarohatlarida demak vaqtinchalik mana bunday holatlar, ya'ni shuntlar qo'yib qo'yish va shu mutaxassisga yetkazib oborish zudlik bilan ya'ni tomirni tiklash uchun mutaxassisga yetkazib borish juda muhim o'rinda tutadi. Demak, bunaqa holatlarda demak mana shunday vaqtinchalik shuntlardan ham foydalanish kerak. Demak, profilaktikasi albatta tromboz va embolilarning profilaktikasi bu o'sha yoshi katta odamlarda, ateroskleroz bilan xasta odamlarda bu dezagregantlar ichish, aspirin, demak qo'llash, surunkali oyoqlar ishemiyasi bor bo'lgan bemorlar albatta o'z vaqtida rejali ravishda davolanish kerak. Yurak ishemik kasalligi, o'tkir miokard infarktlar bo'lganda, demak o'sha aritmiyalar bo'lganda, yurak nuqsonlari bo'lganda o'z vaqtida davolash, antikoagulant terapiyani to'g'ri tavsiya berish va uni o'sha tavsiyalarni to'liq bajarish mana shu tromboz va emboliyalarni kamayishiga olib keladi. E'tiboringlar uchun rahmat.